Ey Harun, ey sinovga uchragan, senga qachon aql kiradi? Kim aqlsiz? Menmi yoki sen? Men aqlliman, ey Harun. Qanday qilib sen aqlli bo'lishing mumkin? Bir kun kelib qasring yo'q bo'lib, solih amallar boqiy qolishini bildim. Qabrimni solih amallar bilan obod etdim. Sen esa qasringni obod qilib, qabrini xarob etding. Obod maskandan xarob joyga ko'chib o'tishni yoqtirmaysan. Vaholanki bir kun qabringa qaytishingni aniq bilasan. Aytchi, ey Xorun, bu aqlsizlik emasmi? Allohga qasamki, rost so'zlading. Yana nasihat qil. Senga Allohning kitobi kifoya qiladi. Uni lozim tut. Unda xabar va ibratlar bor. Biror hojating bo'lsa ayt. Ha. Uchta hojatim bor. Agar ularni ravo qilsang, tashakkur aytardim. Albatta, bemalol. Umrimni ziyoda qilsang. Qo'limdan kelmaydi. O'lim farishtasidan meni himoya qil. Bunga qodir emasman. Meni jannatga kiritib, do'zaxdan uzoqlashtir. Yo'q, bunday qila olmayman. Unday bo'lsa bilib qo'y, sen qulsan, podshoh emassan. Mening esa qullarga hojatim yo'q.